Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana bugun safarimizda 12-kuni Qozog'istonda chegarasigamiz. Xudo xohlasa, bugun yo'lga chiqamiz. Alloh o'zi nasib qilsin. Sog' omon yetib borishimizni. Mana hojilarimiz hammalari. Va alaykum assalom, qalaysizlar? Yaxshi dam oldilaringmi? Salomatmi? Charchamadilaringmi? Kayfiyat qanaqa, kayfiyat? Assalomu alaykum. Vali. Yaxshi turlaringizmi? Kayfiyat yaxshimi? Kayfiyat zo'r, havo zo'r. Ha, havo yaxshi, ha? Xudo xohlasa. O'zlaring ham yaxshi. Tayyor. Men ham yaxshimanda. Zo'r, O'zingiz aytgandek, bugun kechagidan yaxshi. zo'r, zo'r. Ertaga bugungidan yaxshi bo'ladi, ha? Hammamizni Olloh qo'llasin. Yaxshi niyatlarimizga Olloh yetkazsin. Safarimizni Olloh bexatar qilsin. Kimki bizga havas qilgan bo'lsa, havasiga yetib, o'zi ham shu Rahmat. niyatiga yetsin. Borishsin, xudo xohlasa, hammalari. May. Turing deymi, gapirib. Mana. Do'stlar bilan birgalikda. Gap yo'q sizga lekin. Boya gap yo'q. Mana hoji akalar, Hoji ham haqiqiy hoji. Hoji akalar bilan bugun yaxshi dam olib, yaxshi kayfiyatda yo'lga chiqishni mo'ljallab turibmiz. Bir piyola choy ichib olsak, xudo xohlasa, nasib bo'lsa, yo'lga chiqamiz. Atrovni oxirgi masofalarida turibmiz. Bu yog'i endi, xudo xohlasa, nasib bo'lsa, Astraxanga o'tib olsak, Hojilarimizga bog'langan. Mana Xudoga shukur, ming qatla shukur, mana velosipedlarimiz yaxshi, soz, bemalol mo'ljallagan maqsadimizga yetmoqchi bo'lib mo'ljallab turibmiz. Yaratganiga shukur Allohni. Hammaga omad. Hammaga omad, Xudo quvvat bersin hammaga. Bizlarni qo'llab quvvatlab turganlarni hammasini Allohim niyatlariga yetkazsin. Hammani Alloh qo'llasin. Sog' omon borib kelaylik. Allohim mana shu yerda mana pitakka biz yotdik. Bizga yordam bergan barcha kishilarni, mana shu yerdagi xodimlarni hammasiga rahmat. Mana joy berishdi. Alloh har bir bandani mana shunday yaxshi kunlarga yetkazsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana biz hozir sheriklarimiz bilan birgalikda yo'lga chiqdik. Mana Astraxan yo'llari. Bu yo'llar juda ham abgor holatda. Do'stlar mana hozir kelishyapti. Hammasi. Men sal oldinroq keldim. Xudo xohlasa, yo'llarimizni Alloh o'zi qo'llaydi. Mana kelishyapti. Yo'llar juda abgor. Hoji akalar, qalaysizlar? Yaxshi kelyapsizlarmi? Sog' bo'ling, Mardon aka, sog' bo'ling. Allohga shukr. Xo'p. La ilaha illalloh Muhammadun Rasululloh. Hoji aka qalay? Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat, ko'p yashang. Sog' bo'ling. Ha, shukrlar hoji aka. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. Omadingiz bersin. Bo'pti, sog' bo'linglar. Xudo xohlasa, Allohning o'zi qo'llab, Allohning o'zi kuch-quvvat beradi. Sog' bo'linglar.